taraflar sürttüler. Bana asiye de var. Oldu işte. Selamun aleyküm. Öldü ha. Selamun aleyküm. Bu dizi tanıştırayım bir. Tülay Fütkür Bugün günde Navoiy viloyati maktabgacha maktab ta'lim boshqarmasida maktab ish ta'lim bo'yicha o'rinbosar lavozimida ishlab kelmoqdaman. Hop, O'tkir aka innovatsion faoliyat to'g'risida innovatsiyalar haqida tushunchaga Avvalambor, assalomu alaykum yana bir bor. To'g'risi endi bu sohada ishlamaganim uchun albatta shu sohaga oid normativ hujjatlar bilan bir tanishib chiqdim. Xususan o'sha innovatsiya to'g'risidagi, innovatsiya faoliyat to'g'risidagi qonunni bir o'qib chiqdim. Shu sohaga oid qabul qilingan muhtaram yurtboshimizni 20 va 21 yillardagi o'sha 165 sonli farmoni, 307 sonli qarori bilan tanishib chiqdim. Bundan oldinroq sal qabul qilingan o'sha 91-68 farmonini bir o'qib chiqdim. 51-68. Uzr, 51-68. Ho, bu qarorlar yozilganini tanishib chiqqaningiz juda ham yaxshi albatta. Qonuniy asos bo'lishi kerak, bilish kerak. Lekin o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz, hayotdagi holat bilan u qarordagi holatlar bor, ya'ni biz o'sha qarordagi yetkazib borishimiz kerak faoliyat. Nima tushunyapsiz o'zi innovatsiya de, innovatsion faoliyat deganda, innovatsion tuman deganda o'zi nima degani? Tushuncha bormi? Olimjon aka yana chiqib ketib qoldim deyman, antennalar uzilib. Feruza aka, nima ahvol bu? Bitta anon gulani olmasa. Hammasi o'zini joyidan kirganda, ochiq aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hop, telefon qilib tayinlab aytmaysizlarmi? Man 1 soat bo'ldi aytgan. Aytib qo'yganman hammasi. Hozir yarim soat oldin hammasini ogohlantirib, ajinaga turli deb aytib qo'yganman. Texnik ana Yo, aytib bo'lsa. qo'yganingizda holat endi. Bu menga qayta qayta telefon qilyapti viloyat rahbariyatlaringdan. Tezroq suhbat qilib bering, tezroq suhbat qilib bering deb. Imkon bo'lmayapti. Mana endi hozir imkon bo'lib kelamiz deganda ahvol mana bunaqa. Joydan kirsin bo'lmasa boshqa. Ulandi qaytib. Olimjon qaytadan ulandi. Olimjon Alijonovich, uzr so'raymiz. Telefondan kirgani sababli texnik nuqsonlar bo'lyaptida. Nimaga aka, sizlarda internet yo'qmi? Yetib bormaganmi internet? Hozir shahrimizda kuchli shamol bo'layotganligi sababli elektr energiyasi tarmoqda uzilish bo'ldi. Shaharda hozir elektr energiyasi yo'qda. Tushunarli. Xo'p aka, sizga boyagi savolim uzilib qoldi. Shu savol shundoqligicha qolyapti. Innovatsion tuman deganda, innovatsion faoliyat deganda nimani tushunasiz o'zi? Qarorlar bilan tanishib chiqqaningiz yaxshi albatta. O'zingiz tushunchangiz tushuntirib Olimjon bering manga avval. Abdullayevich, albatta o'sha innovatsion tuman sifatida Navoiy viloyatida o'sha muhtaram yurtboshimizni o'sha 165 sonli farmonlari bilan Karmana tumani va Qiziltepa tumanlari tanlab olingan birinchi navbatda va shu tumanlarda shu yo'nalishlar bo'yicha tegishli o'rinbosarlar joriy qilingan ekan. Innovatsion faoliyat deganda bu o'sha qonundan chiqib kelib gapiradigan bo'lsak, bu innovatsiya o'zi bu asosan to'rtta yo'nalishga bo'linadi. Bu mahsulotga oid innovatsiyalar, jarayonga oid innovatsiyalar, marketingga oid innovatsiyalar va tashkiliy turdagi innovatsiyalar bo'lib, shu to'rt yo'nalish bo'yicha innovatsiya nima? Qisqacha nima deydi? Sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, o'sha ishlab chiqarishga, boshqalarga zamonaviy texnologiyalar, yangi texnologiyalarni va yangi ishlab chiqarishga xizmatlarni joriy qilishdan iborat bu innovatsiya hisoblanadi. Umuman olganda o'sha g'oyalarni, bilim va g'oyalarni nima deydi? O'sha innovatsiyaga aylantirish orqali bilim va g'oyalarni o'sha mablag'larga aylantirish orqali innovatsiyaga joriy qilib, sodda qilib aytganda barcha sohada ishlab chiqarishda ham, xizmat ko'rsatishda ham o'sha zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish yoki mavjud ishlab chiqarishlarni yangicha usulda takomillashtirish orqali o'sha kamroq xarajat qilish evaziga sifatli ishlab chiqarish, mahsulot, xizmat ko'rsatish sohasida bu juda kerak bo'ladigan asosiy innovatsiya juda kerak bo'lyapti va bugungi kunda eng dolzarb sohalardan bittasi hisoblanadi. Yaxshi, bu gaplaringiz yaxshi, lekin baribir umumiy hammasi. Manga aniqroq bir birorta bir misol sifatida man ular bilan keltiringchi. Qani mana innovatsion
tuman qilish uchun nima bo'lish kerak tumanda o'zi? Innovatsion tuman deganda qanaqa elementlarni inobatga olib innovatsion deymiz? Nima farqi bo'ladi boshqa tumanlardan? Innovatsiya tumanda bu birinchi navbatda boshqa tumanlardan farqi nimada iborat bo'ladi? Birinchisi o'sha iqtisodiyot va ishlab chiqarish. Umuman hamma sohalarga birinchi navbatda o'sha axborot texnologiyalarini keng joriy qilish. O'sha tumanni hududida axborot texnologiyalaridan keng foydalangan holda barcha sohalarga, barcha iqtisodiyot tarmoqlariga ham, ishlab chiqarishga ham, ijtimoiy sohalarga ham o'sha innovatsion yondashgan holda axborot texnologiyalarini va keng joriy qilish orqali innovatsiyalarni o'sha hududda aholiga sifatli, misol uchun, xizmatlar ko'rsatish qulay. Misol uchun, mana davlat xizmatlari markazini o'zini tashkil etgan bo'lsa, bir qancha xizmatlar ko'rsatilyapti. Bizni soha bo'yicha ham oldin yo'llanmalar qo'lda berilgan bo'lsa, hozir oddiy telefonda turib shakllanyapti. Bu ham aholini turli ovoragarchilikni oldini olyapti, korrupsiyani oldini olyapti va bu sohani o'zida ham bir qator innovatsiyalar joriy qilindi. Ishlab chiqarishda ham xuddi shunday. Birinchidan, agar innovatsiyalar ishlab chiqarishga ham joriy qilinadigan bo'lsa, o'sha ishlab chiqariladigan mahsulot sifati oshadi. Ikkinchidan, o'sha tejamkorlikka erishiladi. Misol uchun, elektr energiyasida ham, gaz bo'lsa gazda ham, boshqa yo'nalishida ham va mahsulot sifati oshib, tannarxini kamayishiga va ko'proq foyda olishga xizmat qiladi. Xo'p, tushunarli. Agar shu anunda faoliyatingizni boshlaydigan bo'lsangiz, menda ishonch bildirilib, nima ishlarga e'tibor berasiz birinchi navbatda? Asosiy Qanaqa tashkillashtirasiz ishlarni? agar shu lavozimga munosib ko'riladigan bo'lsam, avvalambor bu yo'nalish hamkorlikda tashkil qilinadi. Ya'ni maxsus vakolatli organ, davlat boshqaruvi organi sifatida vazirlik bilan, vazirlik hududiy boshqarmasi bilan birgalikda o'sha tumandagi yirik iqtisodiyot korxonalari, ijtimoiy sohalar bilan birgalikda birinchi tumanda iqtisodiyotda ishlab chiqarish tarmoqlarida o'sha innovatsiyaga keng yondashgan holda hududni intellektual va texnologik jihatdan bir ko'proq qilishga e'tibor qaratamiz. Bundan tashqari, o'sha sohaga yoshlarni keng jalb qilishga alohida e'tibor qaratamiz. O'sha tumandagi asosiy o'sha iqtisodiyot va ishlab chiqarish tarmoqlarini, xizmat ko'rsatish sohalariga ko'proq o'sha axborot texnologiyalaridan foydalangan holda yangi innovatsiyalarni yoki o'sha mavjud sohalarga yangicha yondashgan holda o'sha ishlab chiqarishni yoki xizmat ko'rsatishni, sotishni yangicha yondashib, o'sha keskin samaradorlikka erishishga o'sha tumanda barcha yo'nalishlarda harakat qilib ko'raman. Savollar bormi qolganlarda ham? Savollar yo'q, Umidjon aka. Tushunarli. Savollar bo'lmasa sizga rahmat. Keyingi nomzod taklif qilinglar. Xo'sh, salomat. Dışarıda geçirelim. Cumartesi ne yapıyorsunuz? Oturuş bugün. Önce de Nazar kirdi. Namzadımız. Selamun aleyküm. Aleyküm. Nasıl sesleniyorsunuz? Rahmet. O'zingizni bir tanishtiring, qisqacha bir tushuncha bering, innovatsion tumanlar haqida nima deysiz, nima fikrlaringiz bor? Marhamat. Nazar Kılıçot, Karaman Tuman Hokimliği Taşkili Kadrolar Grubu rehber vermişliği 3 yıldan beri. İnovasyon Tuman hakkında yapılan yönmüş. Prezidentimizde Dilshod aka, bitta narsa kelishib olinglar aka, menga o'qib berish kerak emas. O'qib beradiganlar bo'lsa, o'zim ham ma'no qildirib olaveraman. Gaplashaylik bo'ladigan gapdan. Tem bo'ldi, mana kadrlar bilan ishlar ekansiz, o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz buni qanaqaligini. Bilaman. Marhamat, fikringiz bo'lsa ayting. Yo'q, fikrim yo'q, nomiga kelganman. Просто to'ldirish uchun berishgan desangiz, uni ham qabul qilamiz, tushunamiz. Shunaqangi javobimizni ham beramiz keyin. Yo, fikrimiz bu. Mana shu Karmana tumanida shu prezidentni 13 va 98 yo'li farmoniga asosan
Karman Tuman Hokimli İnovasyon Rojantış Masalar Büyücü Ürün Bosar Lavuzum Jor Yitirli. Şu büyücü Bizan Tuman diyen bir tür bir işte yaşlı yaşlı yok hala. İşe düşürüldü. O zara yönden bilöktü. İşte bizim şahsen tanış bugün loyukalardan bittiğisi. Çıkındılarını kayıtta işler. Çıkındılarını yıkıp kayıtta işler. Ne desem bunu? Paket işler çıkaradın yani zavod işe rejalaştırılıyordu. Şu loyukalarımız bu. Ki bundan taşları küp Hokim var bir şey yoş jotyor ana ne dedi onu? Jotyorla bir şey uçuraşıyor böyle. Anca uzgarış böyle de şu inovasyon tamam böyle talan gelmek ki. Tushunarli aka, bu 3-4 to'rtta loyihalar anolar misolida aytyapsiz, lekin innovatsion tuman qilamiz deganda prezidentimiz juda ham katta bir vazifalarni oldimizga qo'yganlar. O'sha 165-chi sonli farmonda innovatsion tumanlar sonini oshirganda ham aniq bitta katta maqsadni belgilab berganlar. Bilasizmi o'zi nima haqida shu qaror farmonlar, nima maqsad belgilangan davlat rahbari tomonidan? Ya tuyosu yok şey ulgurmagandım. Bizim Toşkin'de yok işteydim. Şunarlı. O geldi soru var mı? Soru da yok onun için. Bu Musa Rahman siz gelin soru bulun. Yengi nabıza taklif olayla. Jamshiddagi ekranimizda ham yo'qmi, mikrofonni ham yo'qmi? Yo'qilgan. Assalomu alaykum. Ishlayapti? Eshitilyapti. Musaidi Jamshid. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamshid aka, bir o'zingizni tanishtiringda, qani gapiringchi, nima deysiz o'zi innovatsion tuman haqida, nima fikringiz bor, nima o'zi bu innovatsion tuman, nima farqi bor boshqa tumanlardan? Assalomu alaykum Alijonovich, mani ismim Jamshid, tuman hokimligi axborot xizmati rahbari matbuot kotibi lavozimida 2 yildan olib bormoqdaman. Innovatsiya haqida turadigan bo'lsam, innovatsiya bu inglizcha innovation so'zidan olingan bo'lib, yangilik kiritish, ixtiro qilish degan ma'noni anglatadi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining o'sha 2020 yil 24 iyul kuni tasdiqlagan O'zbekiston Respublikasida o'sha innovatsion faoliyat to'g'risidagi qarorlari bor va ushbu qarorda innovatsiya so'ziga alohida o'sha ta'rif berilgan. Ya'ni innovatsiya bu fuqarolar muomalasiga kiritilgan yoki shaxsiy ehtiyojlar uchun foydalaniladigan qo'llanishi amalda iqtisodiy samara beradigan yangi ishlanma deb ta'rif berilgan. Shu bilan birgalikda umuman innovatsiya jahon tajribasida ekotizimi o'zaro bog'liqlik ekotizimi mavjud. Ya'ni birinchisi bu tubdan yangilovchi innovatsiya, ikkinchisi bu o'sha nima samarador innovatsiya, uchinchisi bu barqaror innovatsiya bir-biriga bog'lanadi. Ya'ni bu degani birinchisi tubdan yangilovchi innovatsiya bu o'sha bozorga yangi ishlanma, ya'ni yangi loyihalarni olib kiradi bozorga. Lekin buni samaradorligi shundaki, ko'proq kapital talab qiladi, ammo yangi ish o'rinlari bilan ta'minlaydi fuqarolarni. Buni eng ijobiy tomoni shunda, ya'ni kapital ko'proq mablag' talab qiladi. Ikkinchisi bu barqaror innovatsiya. Barqaror innovatsiyada bu tubdan yangilovchi innovatsiyani takomillashtirib boradi. Ya'ni o'sha chiqargan loyihalarni, yangi innovatsion mahsulotni doimiy bozorbop bo'lishi uchun uni o'sha barqarorligini ta'minlab boradi. Samaradorligi. Uchinchi innovatsiya bu o'zaro bog'liq bo'lgan samarador innovatsiya. O'sha barqaror innovatsiyani aytib ketsam, bu mablag' ko'p talab qilmaydi, ammo yangi ish o'rinlari yaratmaydi. Samarador innovatsiyada bu o'zaro bog'liq uchinchi sonli samarador innovatsiya deyiladi. O'sha kapital ko'proq keladi samarador innovatsiyaga. U barqaror innovatsiyani arzonlashtirib turadi va kengaytiradi. Shuning uchun unga ko'proq kapital keladi, ammo yomon tomoni u ko'proq ish o'rinlarini yaratmaydi va ish o'rinlarini qisqarishiga olib keladi va o'sha mablag'ni shu jihatdan yana o'sha tubdan yangilovchi innovatsiyaga
yo'naltiradiki o'sha sikl tartibida bir biriga o'zaro bog'liq bo'lishi maqsadida mablag' ajratadi. Shu bilan birgalikda umuman O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 6-iyulda o'sha 2022 rivojlanish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi PP 65-chi sonli farmonlari tasdiqlandi. Ushbu farmonda ham o'sha innovatsion nima deydi, innovatsion hududlar 4-chi lavhasiga muvofiq tasdiqlangan. Ya'ni o'sha Navoiy viloyatidan Karmana tumani, Qiziltepa tumani innovatsion tuman deb belgilab olindi. Endi innovatsion tuman deb belgilab olinganda meni o'zimni dunyoqarash tushunishim bo'yicha deylik o'sha bizda namuna o'rildimi, demak biz har bir sohada innovatsiya bo'yicha qolgan tumanlarga nisbatan kuchliroq bo'lishimiz kerak. Ya'ni o'sha har tomonlama rivojlangan bo'lishimiz kerak. Yoshlarning innovatsion fikri bo'yicha ham, innovatsion loyihalari bo'yicha ham shu bilan birgalikda bo'yna siklni tushuntirdim. O'sha o'zaro bog'liq bo'lgan dunyo tajribasiga asosan ikki tizimda ham bizda bir adam şaval böyle yaptım. Görürüz ki. Ve uzulup kovattı internet. Bilmem, ben katlaş yaptık mı hükümetten? Uzuluş bile. Bu şimdi her an ben de. Kartumanda şaroyetle düşünüyor. Çünkü biz de o işe, bilmemiz, bilmemiz ki o işe, o bir zona göreleşken, tuğluk kemik, sana o zonaları var, onda tuğluk kemik etkileşken, yani işte ki uzun işbirliği yaptı sizde. Telefonumu kolaydım bir gün. Yani işte ki. İstiyorum ben, istiyorum ben. Bir çıkıp gitti de uzur. Ha, telefon, ehtiyat bölünün telefon bulmasında rahbar eşitletir de. Zul kızı açın, zul kızı. Devam ettirsem buladı mı? Demek judayam yaxshi o'qib beryapsiz, o'qibsiz, tan o'qibsiz. Bunga hech qanaqa masala yo'q. Endi menga bo'ladigan gapdan gapiraylik. Mana siz Karmana tumanida hokimiyatda ishlayapsiz. Real ahvoldan kelib chiqib, aholini turmush tarzini yaxshilash, aholi o'zini hayotida, har kunlik hayotida sezish uchun nima narsalar bor, nima takliflar bor, nima qilishimiz kerak Karmanada? Agar mana sizga ishonch bildirilsa, nimadan boshlaysiz ishlarni? Endi avvalambor albatta har bitta davlat xizmatchisi o'zini yangi shu faoliyatini boshlashdan oldin o'zida baribir qoidalari bo'ladi, qanaqa tartibda boshlash. Ruxsat bersangiz men aytib o'taman. Albatta birinchi navbatda bu sohani o'z ichiga kirish uchun bizda o'sha mavjud bo'lgan 12 ga yaqin innovatsion loyihalar bor. Ular bilan individual tarzda tanishib, birinchi navbatda ularni o'sha taklif tashabbuslarini o'rganib, muammolarni o'rganish bilan ish boshlayman. Chunki nimaga deganda, mana bu bizda o'sha to'liq tizimlashtirilgan bo'lishi kerakda, bitta ishni boshlab to'xtab qolib keyin boshqa bo'lmasligi uchun biz o'shalarni birinchi navbatda muammosini tinglab, ularni o'sha taklif tashabbuslarini olib yana ham rivojlantirish uchun nimalar qilish kerak bo'lgan oldimizga vazifa qo'yib o'sha bilan shug'ullanaman birinchi navbatda. Undan tashqari mana bilamizki o'sha respublika bo'ylab innovatsion g'oyalar tanlovi bo'ladi. O'sha tanlovlarda ham mana shu yil o'zim shaxsan ishim nuqtai nazaridan bir bor ko'rganimda Karmanada bor yoshlar bor, qiziqadigan yoshlar bor innovatsion faoliyatga, lekin degan tomoni borki ular poytaxtdagi yoshlardan dunyoqarashi bilan o'sha innovatsion fikrlashi bilan tenglashtirib bo'lmaydi. Nimaga deganda ko'ryapmizki, yuqori sinf o'quvchilari hattoki o'sha respublika texnoparklaridagi boshlanish 4-5 sinf o'quvchilarini qilgan ishlari chalik ishlar qilmaganda qiziqadi, intiladi, lekin unga yo'nalish beradigan, unga bir motivatsiya berib yo'l ko'rsatadigan bir nima yo'qda. Shuning uchun ham men yana bir ikkinchi taklifim, birinchi navbatda prezidentimiz ham aytganki, innovatsiyani bir innovatsiyasiz hech qaysi bir soha rivojlanmaydi. Uni eng asosan yoshlar bilan rivojlantiramiz deganlar va o'sha yoshlarni, bizdagi yoshlarni dunyoqarashini kengaytirish,
ularni yana o'sha yangiroq loyihalar, yangicha g'oyalar, fikrlashni, dunyoqarash kengayish maqsadida man o'zimizga o'sha Toshkentga poytaxtga bir nima deydi, fikr almashish maqsadida ekskursiyalarni tashkil etish. Bu ikkinchi maqsadim. Uchinchi maqsadimki o'sha jarayonlarni amalga oshirganimizdan keyin siz aytganday mana shu foydali bizda o'sha innovatsiyani o'z foydasi bo'lishi kerakda har bir masalaga. Deylik o'sha qishloq xo'jaligiga rivojlangan boshlashgan biz tumanimiz bo'ladigan bo'lsa, eng katta masala nima? Suv masalasi. Bugungi kunda suvni eng global vazifalarni faqat innovatsiya bilan yechamiz. Hozir birinchi navbatda hozir innovatsiya bo'lib turgan narsa bu yomg'irlatib sug'orish deylik. Biz o'sha yomg'irlatish sug'orishdan ham ko'proq deylik o'zimizni innovatsion tumanda undan ham yaxshi usulni topib deylik 10 barobar emas 20 barobarga deylik ko'proq natija qiladigan bir loyihalar ustida ishlash bo'yicha menda ochiq gap hozircha rejalar bor. Undan keyin bu sohani ichiga tizimni ichiga yana kirib pishirganimdan keyin yana bir o'zidan o'zi loyihalar g'oyalar keladi. Endi har bir davlat xizmatchisi men o'ylaymanki bir ishga qo'yilgandan keyin o'zidan ma'lumchi iz qoldirishga harakat qiladi. Shunga harakat qilamiz biz ham qo'limizdan kelgancha bor kuchimiz bilan shunga harakat qilgan bo'lamiz. Iz qoldirish yaxshi albatta, lekin bu ijobiy iz bo'lishi kerakda. Albatta, ijobiy iz ko'p lekin. Albatta, to'g'ri aytasiz. Olmalijon, iloji boricha shu ijobiy izga harakat qilamiz. Biz ham shu nima deydi, foydamiz tegsa, davlatimizga foydamiz tegishi uchun ishlaymiz. Tushunarli, rahmat. Savollar bormi? Savollar bo'ladi. Menda savol yo'q. Qolgan komissiya a'zolaridan savollar bormi? Savollar yo'q, Olimjon aka. Savol bo'lsa sizga rahmat. Salomat bo'ling. Biz o'zimiz xabar beramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Demak, hamma bilan rasmiylashtirib, javob xatini tayyorlab, nimasini chiqarib olishimiz kerak nomzodlar bo'yicha. Tak, o'zlaringiz ham mana guvoh bo'lib turibsizlar, ko'rib turibsizlar, kim qanaqa yondashuv qo'yotganligini, qanaqa anondaligini. Ma'ruf fikrimcha shu 3-chi nomzodimiz sal bo'lmaydi. Qolganlari umuman bittasi o'qimaganmi, vaqtim yo'q dedi, nargisi gapirib beryapti. Masalan, ichiga kirmagan. Kim bo'li boshqa viloyatda, boshqa tumandan ekan, boshqa shahardan ekan. Shunday shunday ekan, shunday. E'tirozlar yo'qmi? 3-chi nomzod yonib turibdi. Strategiya deb o'tgan ekan, yaxshi ekan. Strategiyacha kiribdi-da, o'sha barqaror innovatsiya hammasi o'rganib chiqdi-da, o'zi yaxshi edi shu. Harakati bor ekan shu bolam. Tajribasi bor. Endi bu harakati bor. Mana bu bitta suhbatda hech narsani aniqlashtirib bo'lmaydi-da. To'g'ri. Sizlar ichida yuribsizlar, ko'ryapsizlar shu narsani. Nima deysiz o'zi, bormi bir anonsi? Olimjon aka, buni o'zi ikkita mana bu ikkita Karmana hukumatdan qatnashgan nomzod haqida bilmayman, to'g'risi ma'lumot buni Karmana hukumatdan beraverganlar, bizlar o'rgatib berdi, ular o'rgatib beraverdi. Lekin birinchi nomzod uni eshitganman, qonuniy odam, qonun bilan ishlaydi, to'g'ri narsani to'g'ri, noto'g'ri narsani noto'g'ri degan informatsiya, shunaqa informatsiya bo'ldi. Qonun yo'lda boshqa bir tomoni ham bordi masalan. Hozir malayda chiroyli gapirib, ertaga ishda pachoq qilib, bo'lmasa yozdi chizdi qiladigan, boshqa qiladigan bo'lsa, unda bizga hozirdan nima emasda? Abduhamid o'chirib qo'yaman zapisini.